assalomu alaykum bugun yana elektronika bo'yicha navbatdagi darslarmizni davom ettiramiz bugungi darsimizda biz elektronikamizdagi prinsipal sxemani o'qishni o'rganib chiqamiz ya'ni har bitta platamiz ishlashi uchun yoki birorta plata yig'amiz deydigan bo'lsak şey yoki uni tuzatish uchun bizga eng kerakli <laughs> bo'lgan nimamiz prinsipal sxema bo'ladi ya'ni prinsipial sxema uh, keling hozir birinchi kitobda nimasini ko'rsatib ketayik karobkani uh, ustiga qo'yib oldim sxema yaqinroq ko'rinishi uchun agar karobka qo'ymasam pastda unchalik rz maydalik uchun ko'rinmay qolmasin deb kitob qo'yib oldim mana xuddi shu sxemamiz prinsipial sxema bo'ladi bundan tashqari struktura sxemasi ham bo'ladiku unda faqat to'rt to'rtburchakni ustiga masalan kirish qismi uslитель yoki bo'lmasam generator yoki bo'lmasam выхod deb yozib qo'yadi chiqish qismlarini to'rt burchakni ustiga faqat nomlarni yozib qo'yadi xolos ya'ni o'sha ketma ketlikda qanaqa ish bajarishini bu prinsipal sxemamizda esa har bitta detalni qanaqa ulanadi qanday ulanadi uni kattaliklari barcha barcha nima haqida to'liq ma'lumot beradi keling endi hozir shu haqida gapnashib o'taylik endi prinsipal sxemani ko'rib chiqadigan bo'lsak har bitta detalimizda shartli belgilanishi bor ya'ni mana qarshilikni olib ko'radigan bo'lsak mana to'rtburchak e, shaklda berib qo'ygan ya'ni bu qarshiligimizni belgilanishi yo bo'lmasam kondesatorni oladigan bo'lsak mana kondensator kondensatorni belgilanishi mana bunday belgilanadi endi o'zi hayotda ham yani, masalan real o'zimizda ko'rinishga uh, o'xshashroq qilib olingan radidetallar belgilanishi masalan qarshilikni olib qarasak ham d hayotda ham uh, xuddi shunaqa o'xshaydi uh, masalan yon tarafdan qaraydigan bo'lsak qarshilikni o'zi belgilanishi yoki bo'lmasam konsesatorni olaylik oham o'sha mana ikkita plastinkani qo'ygan bir biriga yaqin qilib hozr har bitta nimani mayda maydasigacha aytmayapman ya'ni buni razmerlari ham bor endi yani hozir shart emasku lekin o'sha bir biriga yaqin qilib qo'yilgan o'sha ikkita plastinka va uni mana elektrodlari ikkita tomonga tushib ketyapti yoki bo'lmasam dinamikimizni olaylik dinamikimizni ham ko'rinishi xuddi shu shaklda bo'ladi ya'ni o'sha hayotimizda qanday uchrab turgan bo'lsa xuddi o'shanga o'xshash bo'ladi lekin ayrim nimalarimiz borki yarim o'tkazgichlarimiz endi bu tashqi ko'rinishi ko'rinishiemas endi uni xarakteristikasini xossalarini bilmasak uni tushunishimiz qiyin bo'lib ketadi nimaga desak mana transterni olaylik transerimizn uchta oyog'i bor oyog'idan tashqari buni m emittr olaylik strelkasi ichkariga qarab ketyapti ya'ni o'sha toimizni nimasi yo'nalishi ya'ni qaysi tipdagi masalan transferni o'zini bipolya transerni o'zini oladigan bo'lsak ham npin tipdagi yoki pnpen tipdagi transter bo'ladi agar buni biz xostalarni bilmaydigan bo'lsak masalan belgilanishi ham har xil bo'lib ketyapti uni sxemani tushunmay şumye... qolishimiz mumkin endi sxemada yana bundan tashqari mana belgilanishi bor dedik shartli belgilanish shartli belgilanishdan tashqari lotin harflari bilan belgilanadigan harfiy belgilanishi yani ham bor masalan qarshilik rezistorda r harfi bilan kondensatorni mana s harfi bilan belgilanib ketyapti yoki tranzistorni mana v bilan belgilanyapti ayrim yangi nimalarda vt bo'lib ketgan yoki diod bo'lsa vd bo'lib ketgan shunga o'xshab nima qilib hari e, belgilanishga o'tib ketgan endi bu harfiy belgilanishimiz nima uchun kerak bizga harfiy belgilanishimiz sxemani qanaqa ishlashi to'g'risida har bitta b adabiyot yoki jurnalda ko'rib qoladigan bo'lsak uni tasnifi bo'ladi yozilganligi ya'ni agar bu kuchaytirgich bo'ladigan bo'lsa kuchaytirgich mana tranzistor qanday ishlaydi signal qanday keldi tokimiz qanday boryapti u qarshilik nima ish bajaradi ya'ni tokimiz qanaqa ozaydi signalni qanaqa kuchaytirdi shu haqida tasnifi yozilganda xuddi shu endi bizga harfiy belgilanib isasimiz kerak bo'ladi qarshilikda chizmasini chizib ketmaysizda masalan qarshiligimiz deapi transistorni bazasiga kira turgan nimani chegaralab turadi tom deb shuning uchun bizga harfiy belgilanishimiz kerak bo'ladi bundan tashqari harfiy belgilanishimiz masalan nimada chizib ketay mana qog'ozda masalan ayrim nimalarda masalan r bir deydida nuqta nuqta qilib turib r to'rt qilib ketishi mumkin nima qilib oboribman kichkina pastga yozib yuboribman tepaga bo'ladi bo'ladiedi nima bilan bir xil bo'ladi past yozib kichkina yozib yozia bu degani masalan to'rtta qarshilik deyaptilari bir xil nominal kattaliklari bir xil bo'ladigan bo'lsa sxemada tushunish oson bo'lishi uchun xuddi shunday qilib berib ketaveradi yoki bo'lmasam bu bir nechta ko'pgina ham bo'lishi mumkin nimasiga qarab o'sha sxemada belgilanishiga qarab o'sha ya'ni tushunishimiz yoki sxemada joyni egallashlar uchun shunaqa belgilanishlar ham kiritib ketilgan endi sxemani qanday o'qiymiz sxemani o'sha bizga o'sha qoidasi bor qanday o'qishni ya'ni sxemani chizaturgan odam ham sha nima qilaturgan odamlar ham xuddi shu qoidaga amal qil nima qilgan yuqoridan ga qarab o'qiladi sxema ikkinchi qoidasi chap tarafdan o'ng tarafga qarab ketadi hamma sxemamiz hamma istalgan sxemani olingki yuqoridan pastga chapdan o'ng tarafga mana qarshilikni olaylik bizga r er bir deb ketyapti birinchi kelyapti bu qarshiligimiz undan keyingi navbatda r er ikki r er uch r er to'rt bo'lib navbat navbat bilan ketyapti agar hozir bizda mana bu yerda ham yana bitta qarshiligimiz bo'lganda r er uch bo'lar edi chunki yuqor chapdan o'ngga qarab o'tdik o'ngdan yuqoridan pastga qarab o'tganimizdan keyin r ikki r er uch er bo'lib mana bu yerda ketgan bo'lar edi xuddi shu nimaga qarab qilinadi endi yana bundan tashqari sxemada bitta radio detalimizni nominal kattaligini ham berib ketadi shu prinsipial sxemamizda qarshiligimiz deyapti bir yuz sakson kilon deyapti yoi bo'lmasam to'rt u yetti kilon deyapti ikkinchi qarshiligimizda yoki mana tranzistorimizni svelkasi ichkariga ketyapti demak bu np tipdagi tranzistorimiz xuddi shu nominal kattaligini berib ketadi em kondensatorimiz bo'lsa manuncha mikrofarad yoki mana mana buncha volt o'sha kattaligi berilib ketadi mana harfiy kattaligimizdan tashqari har bittani yonida nomeri bo'ladi masalan r qarshilik deganimiz bilan bir mana ikki uch bo'lib ketyapti xuddi shu ham o'sha tasnifda ya'ni transerimizda past описаниasi yoziladiyu xuddi shunda bizga tushunishimiz uchun o'sha nomerlarni ham nima qilib berib ketgan bo'ladi bizga yana bitta muhim narsa sxemani biz o'qiy turganimizda har bitta radio detalimiz elektr ta'minotiga ulangan bo'ladiu elektr ta'minoti bo'lsagina u ishlaydi elektr ta'minoti qanaqa nimaga ulangan eng muhim nimasi shuni bilib olishimiz kerak masalan mana bizda mana bu yerda ta'minlash manbasi ulanyapti ya'ni mana uzuq uzuq -uzu chiziq degani masalan ikkita buyerta batareya qo'yilyapti deyapti bittasi mana bu ikkinchisi o'rtasida uzuq tuzuq chiziq degani bu ikkita turibdi degani yoki bo'lmasam uchta turibdi uzuq uzuq chizib qo'yayapti uchta qo'yish mumkin yoki to'rtta qo'yishingiz mumkin bu mana sxemamizda iste'mol qarab turib qo'shib qo'shib ketilaveradi mana ta'minlash manbayini bilib olishimiz kerak dedik uzun tarafi plyus bo'ladi yani, endi kitobga chizib bo'lmaydi ir yani, chizib tushuntira tsa kichkina tarafi minus bo'ladi ya'ni plyusimiz bundaqasiga ketyapti ekan yani, minusimiz bu tarafdan boryapti nimadan hozirgi shu sxemani olib qaraydigan bo'lsak yoki bo'lmasam boshqa sxemani ham olib qaraydigan bo'lsak o'sha nimasida unaqa ulanadigan joyi bo'ladi yo bo'lmasam o'zgaruvchan tolqinsimon belgisini qo'yib qo'yadian ikki yuz yigirma bo'ldi deb turib o'zgaruvchan qilib nima qilib ketishimiz mumkin endi bu sxemamizna nimasiga qarab turib o'zgarib ketaveradi bu nimaga muhim qutbimiz deymiz polyarnis qutbimizda muhimligi bilib olishimiz kerak masalan kondensatorni oldiyu remont qilib yana qaytib qo'yishimizda albatta nimasiga qarashimiz kerak o'sha qutbiga yoki diodimiz svetodiodimiz ya'ni anod katod plus minusi bor almashtiradigan bo'lsa teskari ulab qo'yadigan bo'lsak masalan pitaniyani bilmasdan turib qaysi plyus qaysi minus teskari ulab qo'ysak sxemamiz ishlamay turaveradi yoki agar ishlagan taqdirda ham yoki bo'lmasam o'sha yotimiz yo nimamiz kuyib ketishi ham mumkin agar teskari ortib ketib o'sha nimadan ortib ketadigan bo'lsa kuyishimiz kuyishib ketishi mumkin shu nimani sxemani o'qiy turganimizda eng muhim e'tibor beradigan nimamiz shu qutbimiz yana bitta narsaga e'tibor berish kerak sxemada masalan yulduzcha qo'yib qo'yganda mana Her ikide bir türü 180 Wayne'ın kılımı yaptı, Yıldızca kopko yaptı. bu yulduzcha degani an qarshilikda istalgan nimani boshqa nimani moslab turib qo'yishimiz mumkin bu degani bu transiterimizni ishlashiga qarab turib o'zgartirishimiz mumkin bizga transziterni ish rejimi optimal bo'lishi uchun qanaqa qarshilik qo'yishimiz kerak shuning uchun agar biz o'zimiz yig'aydigan bo'lsak birinchi navbatda buni o'rniga o'zgaruvchan qarshilik qo'yib olamiz o'zgaruvchan qarshilikda o'sha muatn burab burab turib transiterimizi eng o'sha ish rejimini tanlab olgandan keyin undan keyin o'sha qarshiligimizni qo'yib qo'ysak ishlayveradi yana bitta narsa da mana an bunaqa belgi turibdi bu belgimiz e, obshiy deyiladi ya'ni umumiy yo yani, massa ham deymiz ko'pincha korpus ham deb qo'yamizu e, korpus ham yoki massa desa o'zi hamma tushunaveradi e, bu deganimiz o'sha shu e, massaga nisbatan o'lchaymiz biz o'lchovlarni har doim masalan massaga nisbatan mana bu joydagi e, nimamizni o'lchashimiz mumkin kuchlanishimiz yoki multimetrda massaga bitta minus shupimizni qo'yib olamizda qorasini a plyusda aylantirib yurib xohlagan joyimizda o'sha o'lchashni o'lchaishimiz mumkin har bitta nimamiz massaga nisbatan o'lchanadi e, o'lchovlarimiz shuning uchun o'sha massani kopusda nima qilib qo'yilgan yana bitta narsa bu korpusni zazimleniya bilan almashtirib qo'ymasligimiz kerak zazimleniya bu chizmasini chizib ketaylik mana bu massa dedi endi zazimleniyamiz mana bunday belgilanadi yoki bo'lmasamimalada bunday unaqa belgi ham duch kelib qolamiz bu belgimiz o'sha yerga ulab um, qo'yadi ya'ni bu insonni o'sha to'kurishdan saqlab qolish uchun ulanadigan narsamiz um, ya'ni endi bu ham korpusga ulab qo'yiladi lekin bu tashqi omil sababli ulanadigan narsa lekin bu sxemamizda bizga kerak bo'lganligi uchun shu ikkovini bir biridan adashtirib uomasligimiz kerak yana sxemaga aytaylik mana общийni nima qildik ya'ni bizda bizdalarni amalga oshirishimiz uchun o'sha massaga nisbatan o'lchashimiz kerak bo'lishini nima qildik ya'ni har bitta detalimiz o'sha tok oqib o'tishdi shu massaga nisbatan tishirib olaveramiz yana bitta narsa endi radio detallarimiz bir biriga bog'langanligi nimasini ko'raylik qarshiligimizni olaylik qarshiligimiz tranzistorga ulanyapti va bir vaqtda kondensatorga ham ulanyapti endi shu ulangan joylarni ulanadigan <gülön> bo'lsa katta nuqta bilan belgilab qo'yiladi ya'ni bu ulangan degani agar ulanmasdan mana u nimamiz to'g'ri o'tib ketadigan bo'lsa hech narsa nuqta qo'yilmaydida to'g'ri o'tib ketaveradi maana chizmada ko'rsatay masalan bir biriga to'g'ri to'g'r ulangan dedika endi xuddi shunga bitta shungaboshqa tomondan nimamiz keldida o'tib ketyapti bu bir biriga ulanmagan agar ulanadigan bo'lsa mana bu joyga nuqta qo'yib qo'yiladi yoki bitta chizg'imiz boshqa sxemalarda bunday nima nil o'tib ketadi mana bu ham o'sha bir biriga ulanmagan degani ya'ni shundan ham tushunib olaveramiz yoki mana mana bunday ko'rinishi o'sha ulangan deganni beradi bizga endi sxemalarda endi bu hozir biz eng oddiy kichkina sxemani ko'rib chiqyapmiz yana shunaqa nimalarimiz borki sxemalarimiz masalan ko'pgina jigut jigutda kabellarni o'rab o'rab qo'yadiyu ulanadigan joylari kонецlarini ochib qo'yadi bir ulab ulab ketaveradi masalan birarta alohida blokka ketgan nimalarni bitta jigutda nima qilib qo'yai buni qanday nima qiladi masalan jigut o'tkazadida masalan bitta kabelni bunday olib boradida bunday chiqarib chiqarib qo'yaveadi an buni bir ikki uch to'rt bu tarafini ham bunday qiladida masalan bunday qilib qo'yib qo'yaveradi bir ikki uch to'rt mana mana bu chizig'ida lekin qalin qilib chizib qo'yadi qalin bo'ladi u qalin turgan joyi o'sha jigutda o'ralgan nima uchun bu nima n har man bitta mana bu nimani har bittasini bitta bitta olib kelavermaydiu joyda aldamaslik uchun yoki yani, sxemada qisqartirib tushunishga oson bo'lishi uchun xuddi shunaqa jigutda ketgan kabellarimizni nima qilib qo'yaveramiz bitta nimada belgilab chiqvead yana agar bundan tashqari alohida bloklarimiz bir biriga ulanadiyu razyomlar раzyom Rasyum, ulanadigan bo'lsa razyom degani u ya'ni o'sha yani, bo'laklarga bo'linish bitta platamiz kichkinasi ikkinchisiga ulanadi xuddi shu razyomlarni yani, ham ko'rib chiqaylik bu sxemada ko'p nima bo'lib qoladi masalan to'rtta nimasi bor deylik mana mana bu bizda razyomimiz razyomimizda masalan bir deb ketadi yoki bo'lmasam x smunday unaqa nima ham kelib qoladi ko'p yoki bo'lmasam mana bunaqa bu degani o'sha uzib ulanadigan razyomimiz hbubizni sxemamiz yo'q ekan lekin xuddi shunaqa uzib ulanadigan nima radiomda tushunaveramiz. mana shunaqa nimalarimiz borki detallarimiz masalan sxemada bir biriga ulanmaydi masalan mana sxemani ko'raylik har birta detalimiz bir biriga ulanib turibdi to'g'ri chiziq bilan Shunaqa nimalarimiz borki, ko'rsatilmaydi masalan elektromagnit relyeni oldingi darlarimizda o'tganmizu elektromagnit relyeni mana katushkai endi bunga masalan ham tushaylik. ntai ikkita kantagi bu sxemada alohida alohida ko'rsatib ketaveradi masalan k bir deylik o'sha birinchi katushkamiz katushkasikatusksi k bo'ladigan bo'lsa mana uni k bir bir k bir ikki qilib belgilab belgilab ketaveradi yoki bo'lmasam mana bir u nimalar kantaklar alohida alohida joyda kelishi ham mumkinda masalan katushka mana bu joyda sxemaga ulangan bo'lgani bilan a buni dkontaki boshqa joyga ulangan yoki umuman boshqa boshqa joyda mana bu bitta nimasi boshqa joyda yoki bu kontaki boshqa joyga ketgan bo'lishi mumkin shuning uchun mana bu alohida alohida qilsa ham boshqa joyda kelib qoladigan bo'lsa ham bemalol tushunishimiz mumkin endi ko'pincha nimalarda tushunish uchun shu releyni kontakti shu shu gruppalar shu releyga taalluqli deb turib bunaqa u uzuq chiziq ham nima qilib qo'yadi ya'ni shu nimaga taalluqli degani shu relega taalluqli degani sxemani ko'rib chiqdik yana bitta qolib ketgan narsa bor uni ham gapirib o'tib ketay ko'pincha masalan o'sha biz ishlatib turgan qurilmalarimiz elektromagnit maydoniga sezuvchanlik yuqori bo'lishi mumkin ya'ni pomehlar xalaqitlar bo'lib qoladi shunaqa paytda ekranlada nimamizda kabelimizda ya'ni ekranlash degani o'sha tashqi omildan himoya qilish uchun o'sha biratta metal bilan yoki endi bo'laveradi istalgan nima falga bilan o'rab chiqilgan bo'ladi yoki biratta list bilan o'ralgan bo'ladi kabellarimiz shu ekranlab chiqadi ya'ni tashqi omillardan himoya qilish uchun signalimizga tashqi nimalar ta'sir qilmasligi uchun o'sha ekranlab qo'yadi ekranlashga eng oddiy misol o'sha uyda televizorimizda aksil kabelini nima qilaylik o'sha masalan kabelimiz ketyapti uni tashqari tomonni ekranlab qo'yasan degani ya'ni mana to'g'ri uzu uzuq üzü, chizig'i bilan nima qilib turib mana bunisini oxiri конец tarafini tugaydigan tarafini ya'ni korpusga nima qilib qo'yadi xuddi shu ekranlaydi ekranlab qo'yadi prinsipial sxemamizni ko'rib chiqdik yana nima har safargi darsimizda oxirida savol qoldirib ketaturgandi darsimizda ham savol qoldirib ketaman savolni javobini kommentariyada yozish mumkin savol mana qarshilikni hamma nimasini ko'rib chiqdik nominal kattaligi belgilanishi nomerlanishi shartli grafik ko'rinishi shartli belgilanishdagi hamma hammasini ko'rdik yana bu yerda mana quvvatini ham ko'rsatib ketar ekan bu mana ikkita qiya chizig'imiz nol bir yuz yigirma besh vatli qarshilik degani ya'ni qarshiliklarni quvvatga qarab nimamizda buyerda o'ta turgan tokka qarab turib qo'yiladi avval ayrim sxemalarimizda juda ko'p uchratib qolamiz mana bitta bor ekan ko'rsatib keta manau sxemamizda nimasini ko'rsatmagan nominal nimasini quvvatini qanaqa qarshilik qo'yish kerakligini savol nima uchun e, bu yerda ko'rsatilmagan a e, bu yerda ko'rsatib ketgan kommentariyani javoblarda javobni e, yozishlar mumkin rahmat sog' bo'linglar e, keyingi darslarimizda ham biz bilan kuzatib boring